Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, aziz hamşaharlar, yurtimiz fuqaroları. Qarang azizlar, hozir Sha'bon oyida turibmiz. Sha'bon oyidan keyin esa Ramazon oyi keladi. Ramazon oyi ham Sha'bon oyining poyonasida keladi. Endi Ramazon oyida roza tutishlik Alloh taoloning buyrug'idir. Roza tutadigan bo'lsak, ana shu Ramazon oyida bo'ladigan taroveh namozi, hatmi Qur'onlarda hozir bo'ladigan bo'lsak, qanchadan qancha savobga ega bo'lamiz. Agar biz siz hammamiz xuddi shuni iroda etayotgan bo'lsak, hozir uyimizda o'tirishlikni o'zimizga lozim tutaylik. Zero uyimizda o'tirib, mana shu narsani, viruslarni yo'qolishiga sababchi bo'lsak, hatmi Qur'onlarda, Ramazon ro'zalarida hammalarimiz birgalashib masjidlarda ibodat qilamiz. Yo'q, ham bo'laveradi deb o'z bilarmonchilikda qiladigan bo'lsak, buni bittasi ham ko'plik qiladi. Va ana shu ibodatlardan bizlarni katta jamoatlardan mosuvo qilishi mumkin bo'lar ekan. Azizlar, shunday ekan, mana shunday fazilatli kunlarni orziqib kutib uyimizda o'tiraylik. Uyda o'tirishlik bizlar uchun hozirgi kunda vojib maqomida. Mana arablarda qarang, Saudiyada yo'qoldi deyapti. Nima uchun? Ulamolari fatvo berdi, vojib deb. Hammalari xalqi uyda o'tirib turdi, mana shu virusning yo'qolishiga sabab bo'ldi. Biz ham, biz Ibn Sinoni avlodlarimiz, biz ham uyimizda o'tirib mana shunday kitob mutolaa qilib tursak, inshaalloh Ramazon oyida birgalashib masjidlarda hatmi Qur'onlar o'qiymiz. Alloh taolo shu ulug' kunga yurtimiz tinch holatda, xalqimiz salomat holatda yetib kelib, birgalashib ibodat qilishlikka muvaffaq aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.